Avvalambor assalomu alaykum. Kia Carnival High Limousine ko'rgan kelganmiz. Inshaalloh kimga shunaqa солидный High Limouzinelar kerak bo'lsa, заказ qilsani bo'ladi. Xohlagan цвет inida, xohlagan kombinatsiyanida chiqarib beriladi inshaalloh. Порог largacha qo'yib, электроника сиденье, ichki holatlari, kombinatsiya orqalari, капитанский сиденье, hamma funksiyalari bo'ladi, Xudo xohlasa. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. O'zbekistonga kiradigan yillarda, Xudo xohlasa, заказ qilib chiqartirib beramiz. Ranglarga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Qoraga kombinatsiya qilingan, qoraga jigarrang kombinatsiya qilingan. Бесключевой доступ, hamma funksiyalari bor. Капитанский сиденье orqalari ko'rishinglar mumkin. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar, Xudo xohlasa chiroyli qilib olib, yuklab jo'natib beramiz. Orqa funksiyalari o'ta ajoyib holatda. Ko'rishinglar mumkin. Aloqaga chiqinglar, chiroyli qilib olib yetkazib beramiz.